Bularni olib kelib ko'rsatganimda, biz bundan ancha yildan beri foydalanib kelar ekanmiz. Effekti yaxshi, tajribadan o'tgan. Hurmatli obunachilar, mana Body Force'ni effekti haqida Xudo xohlasa yana bir chorvador akamiz Husniddin aka ma'lumot berib o'tadi. O'zini tajribalaridan kelib chiqib. Ho'p, biza buni ishlatar ekanmiz, buni ukamiz chiqarishar ekan. Biz buni so'raganimizda, man doktorimdan so'rayman deb aytgan edi. Muhammad degan ukamiz bor. Bularni olib kelib ko'rsatganimda, biz bundan ancha yildan beri foydalanib kelar ekanmiz. Effekti yaxshi, tajribadan o'tgan. Mana shu chorvador aka ukalarimiz bo'lsa, mana shundan foydalanishsa, Xudo xohlasa, natija yaxshi bo'ladi. Inshaalloh tabiiy narsa, tabiiy oqsillardan iborat. Buni qilinishi 25 kilo tirik vaznga 1 millilitrdan qilinadi. Qilishdan oldin mana flakonni 100 grammligi ham chiqdi, Xudo xohlasa, plastik idishda qaynoq suvga solinadi, suyuq holatga keltiriladi va yo'g'on o'sha ветеринарный liniyada olinib, tavsiyamiz mollarni bo'yin qismiga, teri ostiga 25 kiloga 1 grammdan hisoblab qilasizlar. Har 14 kunda 4 marotaba qilishinglarni tavsiya qilamiz. Albatta obuna bo'lishni unutmanglar. Husniddin akam kanaliga ham obuna bo'linglar. Like, подписка ni unutmanglar.